mavzuyumuz kasallik vaqtida insonlarni o'zlarini tuta bilishi. Biz kimni roziligini topishimiz kerak o'sha ziyon kelmasligi uchun bizga? Allohning roziligini topishimiz kerak. Xuddi shunaqa. Demak, Alloh rozi bo'ladigan amallarda biz qoyim bo'ladigan bo'lsak, Alloh biz bilan birga bo'ladigan bo'lsa, nimadan qo'rqamiz? Jonim uni qo'lida bo'lgan zotga qasamki, yana Allohga qasamki, sizlar amr ma'ruf va nahy munkar qilishingizlar kerak. Agarda shunday qilmasanglar, ustingizlarga balo keladi va ana shu balo kelganda duo qilsanglar ijobat bo'lmaydi dedi. Oldingi ummatlarda da'vat degan narsa bo'lmagan ekan. Nimaga? Chunki bu payg'ambarlarning vazifasi bo'lganda, shunday ulug' bir sharafli vazifa kimning yelkasiga tushdi desa, ummatning yelkasiga tushdi. Ya'ni ummat payg'ambarlar qiladigan ish qiladigan bo'ldi. Bu narsa asli Allohning fazli bizga ko'rsatgan.